Merhaba hamiga. Bugün bizde Chilonzor kvartalida 3 xonali uy video obzori bo'ladi. Fasadning qismi. Fasadning qismi. Proverdi. 9 qavatli uy. Skvozniy kvartira bizda. Balkonlar bilan. 4-chi qavat. Podyezdi 2 kvartira. İmam bitta lift joylashgan. Podyezdi juda katta. Hop, bu uyimiz ichkari qismi. Mana hol qismi. Xonali 97 kvadratli uy. Polni podkuch. Hammasi sas tayyor. Kasallagacha qo'yilgan. Yoza. Kichkinagina kladovka. 2.5 kvadratli. Sanuzelimizi Salchirovdan qazlari bor ekan o'shaning uchun svetlari o'chdi hozircha. Mana ko'rinishi. Spaniya 18 kvadrat. Yo'q,